ro'zani buzmaydigan holatlar nimalardan iborat bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulilloh ammabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ro'zani buzmaydigan holatlarni birinchisi unutib yeb ichmoq va jimo qilmoq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarida aytadilarki kimda kim, kim ro'zador holatida unutib yeb ichib qo'ysa u ro'zasini davom ettirsin chunki alloh taolo uni rizqlantiribdi yeb ichiribdi deb marhamat qilganlar demak bu yerda bir nozik bir holat borki ro'zadorlarimiz bilmasdan yeb ichib qo'ysalar ro'zam ochildi degan gumon bilan ro'zalarini ochib yubormasliklari kerak qachonki o'zlarini ro'za ekanliklari esga tushib qolganda darhol yeyishdan ichishdan to'xtashlari kerak va o'zlari ro'zador ekanliklarini yodlariga olib uni davom ettirib ketaversalar bularni ro'zalari ochilmagan bo'ladi jimo qilishlik ham xuddi shunday bo'ladi bu ham esdan chiqib ketib ayoli bilan birga bo'ladigan bo'lsa ro'zadorligi esdan chiqib bu ham ro'zani ochmaydi qachonki esiga tushib undan keyin bu ishlar davom etadigan bo'lsa yeyish ichishlik yoki jimo qilishlik bunda ro'za ochiladi ro'zani buzmaydigan holatlarni ikkinchisi nazar solishlik bilan yoki o'ylashlik bilan kishi kishidan mani chiqib ketadigan bo'lsa e, ro'zasi ochilmaydi chunki bunda suratan ham ma'nan ham jimoni ko'rinishi yo'q e, va ixtilom bo'lib qolsa misol bir kishi kunduz kuni uxlab yotuvdi bulg'anib qoldi buni ham ro'zasi ochilmaydi ammo ayoli bilan e, ro'zadorligi esida holatda o'ynashib ushlashib yoki ayolini quchoqlab unda e, mani chiqib ketadigan bo'lsa unda ro'zasi ochiladi ro'zani buzmaydigan holatlarni uchinchisi ko'zga surma qo'yishlik ham ro'zani ochmaydi garchi uni ta'mi tomoqda topilsa ham chunki ko'zdan e, tomoqqa qarab yo'l bor agarchi uni ta'mi tomog'da bilinsa ham ro'za ochilmaydi chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ro'zador bo'lgan hollarida ko'zlariga surma qo'yar edilar ro'zani buzmaydigan holatlarni to'rtinchisi hijoma qon oldirish ham ro'zani ochmaydi faqatgina qon oldiradigan odam qarash kerak zaif bo'lsa bolmasa, malol, aldırsa, boladı, bu narsa makruh sanaladi agar zaif bo'lmasa bemalol qon oldirsa bo'ladi bu joiz bo'ladi ro'zani buzmaydigan holatlarni beshinchisi garchi ho'l bo'lsada yoinki quruq bo'lsada farqi yo'q misvok ishlatishlik ham ro'zani ochmaydi ro'zani buzmaydigan holatlarni oltinchisi o'ta mubolag'a qilmasdan g'arg'ara qilishlik yoki burunga suv olishlik ham ro'zani ochmaydi endi o'ta mubolag'a bilan osmonga qaratib g'arg'ara qilsa uni e, o'tib ketishlik xavfi bor shu uchun ro'zador odam og'izni tomoqni chayqayotganda ehtiyot bo'lib chayqagani yaxshi bo'ladi yettinchisi ro'zador odamni g'usul qilishligi yoinki suvda suzishligi ho'l kiyimga o'ralib o'tirishligi yoki qulog'ini bir cho'p bilan bir narsa bilan tozalashligi ham ro'zani ochmaydi sakkizinchisi g'iybat qilish ham ro'zani ochmaydi albatta bu ro'zani odoblariga to'g'ri kelmaydi lekin g'iybat qilishlik bilan ro'za ochilmaydi va ham hamda ro'zani ochishlikni niyat qilsayu bir kishi ammo ro'zani ochmasa bunda ham quruq niyatni o'zi bilan amal suratiga o'tmaganligi uchun bu ham ro'zani ochmaydi ro'zani buzmaydigan holatlarni to'qqizinchisi dimog'idan ovqatni hidlari yoyinki chang g'ubor yoki o'zi istamagan holatda bir pashshani kirib ketishligi ham ro'zani ochmaydi ammo xushbo'ylikni tutatib qo'yib uni qasddan hidlasa va dimog'idan o'tqizsa ro'za ochiladi chunki bunda saqlanish imkoni bor bo'lib turib saqlanmaganligi uchun ham ro'za ochiladi biz mana shu yerda farqlab olishligimiz kerak dimogdan o'tadigan boynagi ovqatni bug'lari yoini chang g'ubor yoki atirlarni hidi bunga o'xshash narsalar bilan tutunni farqi bor bunga o'xshash narsalar yuqorida aytganimiz hidlar bu ro'zani ochmaydi ammo tutatadigan isiriqqa o'xshagan a bo'lmasa shunaqangi bir xushbo'y hidlarni beradigan narsalarni tutatib hidlanadigan bo'lsa bu narsa dumoqdan kirganligi uchun bu narsadan saqlanish imkoni bor bo'lib saqlanmaganligi uchun bular ro'zani ochadi shuning uchun ro'zador odamlar imkon qadar bu narsalardan o'zini ehtiyot qiladi mabodo atir sepishgan bo'lsa kiyimlariga yoki o'sha atirlarni hidini hidlab o'tishgan bo'lsa sheriklarida bo'lsa mana shu narsalarni dimog'iga hidi kiradigan bo'lsa bu narsalar ro'zani ochmaydi faqatgina ro'zani ochadigani tutun holatda bo'lgan xushbo'yliklar bular ro'zani ochadi ro'zani buzmaydigan holatlarni o'ninchisi tishni oldirishlik tishni oldirishlik ro'zani ochmaydi modomiki o'sha og'zidan chiqadigan qonni yutib yubormasa yoinki o'sha tishiga qo'yilgan dorilarni yutib yubormasa tishni oldirishni o'zi ro'zani ochmaydi va o'n birinchisi ustidan suv qo'yishligi misol dushni tagida turishligi yoki qulog'iga suv kiritishligi yoki qulog'ini cho'p bilan tozalashligi yo cho'p kirishligi bu narsalar ham yoki moy surtishligi o'zini badaniga bu ham ro'zani ochmaydi ro'zani buzmaydigan holatlarni o'n ikkinchisi balg'amni yutishlik burun qoqishlik va kelgan narsani ortga tortib yuborishlik ya'ni shu balg'amni tortib yuborishlik ham ortiga qaytarib yuborishlik ham ro'zani ochmaydi chunki u oshqozondan ko'tarilmaydi balki dimoqdan tushadi shuning uchun ham bu narsalar ro'zani ochmaydi ro'zani buzmaydigan holatlarni o'n uchinchisi agarchi og'iz to'lib qasddan qayd qilmasa ham ro'za ochilmaydi ammo qayd qilgandan keyin oz bo'lsin ko'p bo'lsin uni qasddan yutib yuboradigan bo'lsa ro'za ochiladi garchi taom og'izga kelib beixtiyor ortiga yana qaytib ketsa bu ham ro'zani ochmaydi demak qasddan qayd qilmasa og'iz to'lsa ham oz bo'lsa ham ro'za ochilmaydi ammo shu narsani beqasd bo'lgan narsani qasddan yutib yuborilsa ozini ham ko'pini ham yutib yuboriladigan bo'lsa ro'za ochiladi ro'zani buzmaydigan holatlarni o'n to'rtinchisi tishi orasidagi no'xatdan kichik bo'lgan narsalarni yeb yuborsa yoki kunjutday narsalarni chaynasada de, shu darajada chaynab hattoki dimog'ida uni ta'mi bilinmaydigan darajada so'lakka aralashib ketadigan bo'lsa bu ham ro'zani ochmaydi o'n beshinchisi junub holatda ro'za tutsa ro'zasi durust bo'laveradi ammo junub holatda namozlarni o'qib bo'lmaydi chunki pokizalik bu islomni odoblaridan sanaladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarida aytadilarki qaysi bir uyda it bo'lsa surat bo'lsa va junub bo'lsa u joyga farishtalar kirmaydi deydilar buni biz yuqorida ham aytdik agar kishi o'sha saharlik vaqtida junub holatda uyg'onsayu ammo vaqt kam bo'ladigan bo'lsa g'usul qilib keyin saharlik qilishlikka bu odam birinchi saharlik qilib olib undan keyin g'usul qilib bomdod namozini o'qisa bo'laveradi chunki ro'zada o'sha poklik shart qilinmagan poklik ro'zani odoblaridandir shuning uchun ham pokiza holatda bu ibodatlarga kirishsa bu albatta yaxshi bo'ladi ro'zani buzmaydigan holatlarni o'n oltinchisi muskulga yoki teri ostiga ukol qabul qilishlik ro'zador holatida e, ammo e, tomirlarga tomirlarni ichiga ukol qabul qiladigan bo'lsa bu ro'zani ochadi shuning uchun e, kasalligi bor davolanayotgan kishilar imkon qadar o'sha e, saharlik vaqtida yoyinki og'zini ochgandan keyin bu davolarni qilsalar yaxshi bo'ladi mabodo imkon bo'lmaydigan bo'lsa teri ostiga va muskullarga ukol qilishlik bilan ro'za ochilmaydi ammo tomirlarga qon tomirlarni o'ziga bevosita ukol qilinadigan bo'lsa bular ro'zani ochadi alloh taolo barchalarimizga ramazon ro'zalarini yuqorida aytganimizdek أز توفيق بيرسن وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته